assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosali o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda ingliz tilini 0 dan o'rganish va o'rgatishga mo'ljallangan darslarni o'rganishni davom ettiramiz bu galgi darsimiz asosida biz do did dan hamda do li birikmalarini qanday aytilishi va ular ishtirokida qay tartibda gaplar tuzish mumkinligini birgalikda ko'rib chiqamiz avvalo yangi so'zlarni yodlab olishimiz kerak do bajarmoq do the housework uy ishi qilmoq do the gardening bog'dorchilik qilmoq do the washing yuvmoq do the washing up yuvmoq tonight oqshom next week kelasi hafta do your homework. uyga vazifa qilmoq do some exercise. qilmoq. do business with. bilan biznes qilmoq do your best qo'ldan kelgancha qilmoq later keyinroq tomorrow ertaga the day after tomorrow endinga ushbu so'zlarni daftarga yozib yodlab olishingizni maslahat beraman endi gapning e, endi mavzumizning grammatika qismiga ya'ni gap tuzilish qismiga o'tamiz ushbu so'zlar ishtirokida endi birgalikda qanday gap tuzish mumkinligini o'rganamiz birinchi holatga qaraymiz shu yergacha bir sirama ko'rib olsak i am going to do men bajarmoqchiman you are going to do sen bajarmoqchisan we are going to do biz bajarmoqchimiz they are going to do ular bajarmoqchi He is going to do u bajarmoqchi she is going to do u bajarmoqchi it's going to do u bajarmoqchi endi e'tibor berib o'tamiz tagiga chizgan so'zlarimizga qaraymiz i am o'zbek tilida men Men degan so'zlarga to'g'ri keladi yi. ya'ni yi qarang e'tibor beramiz men bajarmoqchiman sen bajarmoqchisan biz bajarmoqchimizda so'zdagi boshlanadigan so'z bilan oxiridagi qo'shimcha bir biriga moslashyapti şey menman yoki mana bu yerda ikkinchi qismda sen bilan san moslashmoqda va uchinchi qismda esa biz bilan miz moslashmoqda agar men shuni o'rnini o'zgartirib o'zbek tilida aytadigan bo'lsam masalan deylik men bajarmoqchisan yoki biz bajarmoqchiman o'zingiz o'ylab ko'ring hozirgi eshitgan gapingiz to'g'rimi albatta yo'q ingliz tilida ham xuddi shu xato takrorlanmasligi kerak iyga m bo'ladi sababi men bilan man kelgandan keyin ingliz tilida bu narsani ifodalashimiz uchun biz iy m tarzida berishimiz kerak yo'qsa agar mobodo o'rnini o'zgartirib qo'ysak mobodo deylik quyidagicha kelsa I are qilib qo'ysangiz xuddiki o'zbek tilida men sen deganday bo'lib ketadi ya'ni men bajarmoqchi bajarmoqchisanda kabi bo'lib ketadi yoki bo'lmasa aytish mumkin He m bo'lsa u nuqta nuqta man bo'ladi ya'ni u bajarmoqchiman bu narsalar juda katta xato sanaladi tarjimaning ham buzilishiga olib keladi Ingliz o'zbek tilida tarjima xato ketgandan keyin ingliz tilida ham bu narsa to'g'ri sifatida qabul qilinmaydi shu sababli hamma vaqt i iga m yuga or ga r, r, r. heyga or hi itga esa is bo'ladi birgalikda va bundan keyingi keladigan mana bu going to qismi o'zbek tilidagi moqchi bo'lmoq qismiga teng kelmoqda va bu maqsadni ifodalash uchun ishlatilmoqda sababi men bajarmoqchiman degan inson o'z maqsadini bayon qilayotgan bo'ladi albatta i am going to do men bajarmoqchiman endi shunda qiyalashtirib olamiz bajarmoqchi degan joyini yo bajarmoqchi emas bizlarga moqchi qismi kerak qiyinlash qiyinlashtirib olamiz ketdik endi qaraymiz men bilan man ketdi moqchi ketdi duni tarjimasi nima ekan tepadagi qismga qaraymiz lug'atga Do bajarmoq demak men bajarmoqchiman bo'lsa i am going to do deyishimiz kerak you are going to do bo'lsa sen bajarmoqchisan endi biz shuni yuqoridagi lug'atlardan birontasini qo'yib gap tuzishimiz kerak olamiz du a hous orni due hous orni gapga tartibga gap tarkibida qanday ishlatamiz desa aytish kerak mana bu yerdagi do so'zini u i am going to ni o'zi qolsa men moqchiman bo'lib qoladi endi bajardi olib olib tashlaganimizga yarasha o'rnga o'rin so'z qo'yishimiz kerak shunda to do the house work bo'ladi men uy ishini bajarmoqchiman bo'ladi o'zbekchasiga uy ishini bajarmoqchiman yoki xuddi shunday qilib pastdagi boshqa gaplarni ham o'zgartirib chiqamiz o'zgartirsak you are going to do the housework bo'lsa sen uyga vazifani bajarmoqchisan bo'ladi yoki we are going to do the housework bo'lsa biz uyga vazifani bajarmoqchimiz bo'ladi they are going to do the housework bo'lsa ular uyga vazifani bajarmoqchi bo'ladi yoki bu yerga he is going to do the housework desak u uyga vazifani bajarmoqchi tarzida gap tuziladi yoki qaraymiz boshqacha so'zni oladigan bo'lsak masalan deylik bog'dorchilik qilmoq shu so'zni olamiz va buni gaplar tarkibiga qo'yib chiqamiz deylik u bog'dorchilik qilmoqchi desam aytaman she is going to do the gardening. yoki u bog'dorchilik qilmoqchi desam aytaman it is going to do the gardening. yoki biz bog'dorchilik qilmoqchimiz desam shunday olaman o'rniga o'rnin kiritib qo'yaman you bo'lsa biz bog'dorchilik qilmoqchimiz tarzida gap tuzadi yoki sen bog'dorchilik qilmoqchisan desam aytaman you are going to gardening deyman yoki men bog'dorchilik qilmoqchiman desam i am going to the gardening deyman bunaqa tarzda gap tuzish hech qanday mushkulotga sabab bo'lmaydi yoki boshqa bir misolni oladigan bo'lsak masalan deylik qo'ldan kelgancha qilmoq sen qo'ldan tamam, kelgancha qilmoqchisan desam aytaman buni senda qatoriga qarayman mana bu do gadeing qismini olib tashlab o'rniga o'rin do your bestni qo'yib qo'yishimiz kerak you are going to do your best bo'lsa sen qo'ldan kelgancha qilmoqchisan tarzda tarjima qilinadi va ushbu tartibda gaplar tuziladi o'zbekcha tarjimasiga qaramaymiz buni chunki bu to'g'irlab o'tirishga şey hozir video dars ao vaqtimiz yo'q endi pastdagi qismga qaraymiz bu turdagi gaplarni qanday inkor qilinishini inobatga olishimiz kerak albatta biz gapni inkor qilmoqchi bo'lsak ushbu holatda M dan keyin R dan keyin hamda S dan keyin not so'zini qo'yib qo'yishimiz kerak Not ostiga chizib olamiz bu o'zbek tilida emas degan so'zga teng albatta hammasida msardan keyin notni qo'yish orqali gapning inkor shakli hosil qilinadi masalan namunaga qaraylik i am not going to do. men bajarmoqchi emasman you are not going to do. sen bajarmoqchi emassan We are not going tod biz bajarmoqchi emasmiz they are not going to du ular bajarmoqchi emas he is not going to do u bajarmoqchi emas she is not going to do u bajarmoqchi emas it is not going to do u bajarmoqchi emas endi biz mana shu inkor gapga boshqa so'zni kiristib qanday gap tuzishimiz mumkin desangiz mana shu do so'zini belgilaymiz va do so'zini olib tashlab yuqoridagi lug'atdan foydalangan istalgan so'zni qo'yib gap tuzishimiz mumkin masalan im nhouso men uyga vazifa bajarmoqchi emasman yoki bo'lmasam boshqacha tarzda you are not going to do the notinghu sen uyga vazifa bajarmoqchisan deb aytishimiz mumkin yoki agar gap tuzishda 5 darsdagi so'zlar kamlik qiladigan bo'lsa biz endilikda 3 darsdagi so'zlardan ham ushbu tartibda gap tuzishimiz mumkin masalan deylik xarid qilmoq so'zini olamiz go shoppinggi belgilab olamiz xarid qilmoq degani endi biz shuni gaplar tarkibiga kiritib chiqishimiz kerak beshinchi darsni qatorini ochib inkor gap tuzamiz going going shopping go shoppingni qo'yamiz he's not going to u bajarmoqchi emas gapini o'zgartiramiz he's not going to go shopping u xarid qilmoqchi emas gapi hosil bo'ladi yoki boshqacha oladigan bo'lsak she is not going to go shopping u xarid qilmoqchi emas tarzida gap tuzishimiz mumkin yoki birinchi ilk darsimizdagi so'zlarni ham qo'yish orqali gap tuzish mumkin masalan deylik yi a not going to do ni o'rniga havi svimni qo'yamiz ye a They are not going to have a swim bo'lsa, u suzmoqchi emas bo'ladi endilikda biz ushbu turdagi gaplardan qanday qilib so'roq gap yasash mumkinligini ko'rib o'tamiz albatta so'roq gapda yasalish oson m r hamda isni mana bu i yu kabi so'zlardan oldinga chiqarsak ingliz tilida so'roq gap hosil bo'ladi masalan qarang birinchi gapda qanday edi iam going to do edi endi men shuni so'roq gap qilmoqchi bo'lsam aytaman m i tarziga o'zgartirib so'roq gap tuzishim kerak namunaga qaraymiz endi am i going to do men bajarmoqchimanmi Are you going to do sen bajarmoqchisanmi are we going to do u yo'q biz bajarmoqchimizmi are they going to do ular bajarmoqchimi Is he going to do? U bajarmoqchimi? Mə? is she going to do u bajarmoqchimi mə? is it going to do u bajarmoqchimi xuddi mə? shu tartibda bundagi do so'zini ham olib tashlab o'rniga o'rin boshqa so'z qo'yish orqali gaplarni tuzib davom ettiramiz masalan do the washing am i going to do the washing desam men yuvmoqchimanmi bo'ladi endi pastdagi qatorlardagi dularni ham olib tashlab o'rniga o'rin qo'yadigan bo'lsak a you going to do the washing sen yuvmoqchimisan bo'ladi yoki oladigan bo'lsak are we going to do the washing bo'lsa biz yumoqchimizmi bo'ladi yoki are a going to do the washing bo'lsa ular yuvmoqchimi bo'ladi xuddi shu tartibda xuddi shu usulda yuqoridagi lug'atdagi so'zlardan foydalangan holatda pastdagi qoida asosida tuzilgan gaplarni o'rnini almashtirish orqali qoidani mustahkamlash mumkin va mustaqil gap tuzishingiz bemalol hech qanday mushkilotlarsiz amalga oshirsa bo'ladi albatta har qalay bu o'quv markaz endilikda aytadigan gapim o'quv markazi o'quvchilariga aloqasi yo'q masalan deylik ayga birinchi shaxs birlik kishilik olmoqchi bo'lganligi uchun tube fe'lining hozirgi zamon shaklidan m qoy qo'yilishi kerak degan qoidalari kerak emas sababi bu narsani tilni o'qimagan ya'ni tildagi qoidalarni grammatikani bilmagan odamning birinchi eshitgandaoq tushunishi mushkul shu sababdan ularga osongina qilib men o'quvchimanda men bilan man bo'lganda aga m bo'ladi tarzida shunchaki yodlatgan ma'qul va bu zarar qilmaydi har qalay olib borilajak yetib borishimiz kerak bo'lgan manzil baribir ham bir xil keyinchalik buni anglab oladi nima uchun iga m bo'lganini nega yuga r bo'lganini asta sekin oradan vaqt o'tib bilimi oshgan sayin bu narsani nimaligini tushunib oladi avvalo birinchi navbatda yodlashimiz kerak shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video mavzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalga obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darsimizda sizlar bilan birgalikda oltinchi dars du diddan hamda goventdan birikmalarini birgalikda yana bir bor mustahkamlab olamiz yangi grammatik qoidalar asosida albatta